Minnat qilasan, nimanga minnat qilasan? Nega ana yerda alkashlarga ulfatchilik qilib, ja karillab dasturxon yozib aroq-sharoq ichiryapsan, ularga minnat qilmayapsan? Fohishaga pul sarf qilyapsan, xotining 100 ming pul so'rasa, nimaga pul so'ravorasan? Sani ta'lagingni dadang pul bilan ko'targanmi deysan u, ana yerda fohishaga xotining so'ragan 100 ming so'mni 10 barobarini sarf qilyapsan, nega minnat qilmayapsan? San endi otangga qilganingga minnat qilasanmi? Otangga yedirgan ichirganingga minnat qilasanmi? Kimsan o'zisan? Axir san mana shu ota bo'lmaganda dunyoga kelmasding-ku. Shu ota seni ko'chaga tashlab qo'yganda, u mehribonlik uyining eshigiga tashlab ketganda onang, axlatxonaga tashlab ketganda kim bo'larding? Kim bo'larding? Shularku seni oyoqqa turg'izgan, odam qilgan, yedirgan, ichirgan, kechalari muzdagi beshigingni quchoqlab, senga ko'krak bergan, shaltagingni tozalab, hazar qilmasdan tagingni tozalagan shularku. Endi sen bularga qiladigan xizmatingni minnat qilasanmi? 2 yil, 2 yarim yil tagimizni yuvgan. Ey bola, badbaxt, men seni 2 yil tagingni yuvdim, axlatingni changallab demagan onamizga. Sen nimaga minnat qilasan? Nima ishing? Qaysi ishingni minnat qilasan?